Bismillah. Assalamu alaikum aziz muhtaram Şarkı Türkistanlık qarindoshlarım. Hammanglarning Ramazan ayi mübarek olsun. Ramazan ayida qilgan ibadetlaringlar qabul olsun. Bugün normal video neşir günümüz. Ama sırası bilen o şarkı istihbarat savatları emas. Bir qarindoshimizning bergan savollariga javob beramiz. Savol shu. Mümkün bo'lsa Xitoy istihbarotining Sharq Turkistondagi va chet eldagi Sharq Turkistonliklarga qarata ishlash mexanizmi haqida ma'lumot bera olasizmi? Qaysi organlar mavjud, ish taqsimoti, ishlaydiganlar, uchur bir taraf qilish usuli Sharq Turkistonliklarni qaysi bosqichlarda ishlatadi? Bizning elishimiz kerak bo'lgan anti istihbarot tadbirlari. Xitoy istihbaroti haqida umuman bek keng bilgimiz yo'q. Chet ellardagi manbalardimmi Xitoy istihbaroti haqida nihoyatda oz bilinadi. Chunki hozirgacha Xitoy istihbarotini maxsus qezib tadqiq qilgan chet elliklarmi bo'lib boqmadi. Gerçi KGB haqida nihoyatda ko'p uchur bo'lsa-mu, Xitoy istihbaroti haqida o kadar ko'p uchur yo'q. Shunday bo'lishiga qaramay, bilgan, anglagan va tahlil orqali xulosalagan uchurlarimni qarindoshlarim bilan o'rtoqlashaman. Xitoy istihbaroti Yan'an davrida Moskvada tarbiyalanib kelgan Kangshin tarafidan qurilgan. Kangshin oldi bilan Mao Zedongning rahbarlik o'rnini muqimlashtirish uchun Yan'anda xuddi dastlabki davr Sovet ittifoqining Felix Dzerzhinsky tarafidan qurilgan chekasidek dahshat silish, qizil terrorlik astirish orqali Mao Zedongning nufuziga til tekkizgili bo'lmaydigan vaziyatni yaratgan. Şunlaşqa Sharq qizardi degan naqsha aşı Yan'anda kashf qilingan. Bilisizlar. Sharq qizardi atalmış azatlıqdan keyin emas, Yan'an davrida Shimoliy Shanshiliklar tarafidan ijod qilingan naqsha. Bu naqshining o'zidilla Mao Zedongni quyoshga o'xshatgandan qarabla biz shaxsga cho'qinishning Yan'an davrida başlanganligini bilalaymiz. Vatan ichidagi bizga so'zlanadigan tarixlarda yasalma tarixda Mao Zedongning rahbarlik o'rni 1934-yildagi Guizhou Zunyi yig'inida bekitilgan deb talqin qilinadi, ammo bu yolg'on. Yan'anga kelgan chaqdimi Mao Zedong tahi Kommunist partiyaning beshidagi adam emas, birinchi nomerlik adam emas. Uzun safarga atlanish oldidagi qarorda hatto Mao Zedongning Jiangxi Sovet rayonida qilish qarorlashtirilgan. Aslida uzun safarga chiqmaslik kerak. Lekin bu muqarrar o'lim yo'li. Jiangxida qilish. Chunki Qizil Armiyaning asos kuchi uzun safarga chiqib ketgandan keyin ozod rayon mudofiasiz qoladigan bo'lg'achqa bu yerda qoladigan kommunistlar yer ostiga ko'chishga majbur bo'ladigan, shundimi aman qilish ehtimoli bek oz. Shunga Mao Zedong o'zi haqidagi qarorni pul bilan o'zgartgan. Yani kommunistlarning qarorlarining chek to'xtamaydigan ish burundan mavjud. Uning tog'dagi bir g'orda ilgari bandit bo'lib
Bulan-talan qiyğan çağlarda toplagan nurgun miqdarda altın, kumush va boshqa qimmatbaholik narsalar bo'lgan. Uzun safar uchun atlanayotgan askar 80 ming. Bu odamning ta'minot masalasi ig'ir bir boshqatchilik edi. Bu sababdan Mavzuning o'zining safarga chiqadiganlar qatorida bo'lishi sharti bilan ta'minot uchun kerakli iqtisodni hal qiladiganligini jakalagan. Mana shunday qilib qaror o'zgartirilib, Mavzuning safarga chiqqan. O chaqda nayt oz odamlar otqa minatdi. Eng yuqori darajaliklar otqa minatdi yoki mapiga tushadi, askarlikka turib manatdi. Mavzuning hatto pul chiqargan boyvachcha bo'lish o'rnidan foydalanib, otqa minish, oila tavobatlari xotini mapiga tushib minish huquqini qo'lga keltirgan. Safar jarayonida asosan zo'rliq bilan o'zining gapini yo'qoltib, pul chiqargan bo'lgandan uning gapi tom bo'lgan, qarorlarga ta'sir ko'rsatgan. Aslida tillarda daston bo'lgan tasmiyat sosliqdan o'tish bo'lmaslik kerak edi, lekin bu mavzuning qora niyatidan shunday bo'lgan. Asli plan Shimol Sichuanda bir qizil baza qo'ygan Jangutov bilan uchrashish bo'lsa-mu, Mavzuning Jangutovning qo'lida jangovar bir armiyaning borligini bilgachga, uncha ular kuchi bo'lgan birisi qitilsa, muqarrar holda rahbarlik o'rni uchun kuchli bir raqobatchi bo'lganligini nazarda tutib, Jangutov qismlari bilan uchrashmasdan menish uchunlar tillarda daston shu afsonalarning to'qilishiga sabab bo'lgan Qarliq tog' va sosliqlardan o'tishdek talvilikni qilgan. Moskvada KGB'ning tarbiyasiga yetishgan Kangshin Mavzuga bo'lgan sadoqati bilan nayt tizla yan'anda zabani bo'lib tunildi. Kommunistlar taxtga chiqqandan keyin istixborot yanada ichki dushmanlarga asosiy diqqatini markazlashtirdi. Xitoyning istixboroti tashqi dushmanga emas, ichki dushmanga markazlashgan. Daha diqqat qilinglar. Chunki kommunistlar og'zida Jahongirlarning ag'dirmichiligidan dam urib tashviqot yurgizadigan bo'lsa-mu, bir tashqi dushmanning borligiga ishonmaydi. Bo'lsa faqat cho'ng qurg'uliq qaytish tushadigan jangjish kuchlari Gomindan bo'lish kerak edi. Ammo ular yengilib qochqanlar bo'lish sifatida texi qaytib kelgida kuch va jasoratga ega emasdi. Shuni kommunistlar o'zlarining zolimliklariga qarshi xalq qo'zg'olonlari bo'lishidan, ya'ni mushundaq qo'zg'olonlarni tashkillash ehtimoli bo'lgan yoshirin dushmandan vayim yegachga asosliq jasuslik faoliyatini o'z ichiga qaratgan. Zaten Xitoylarning taki yaqinqi yillargacha chet ellarga jasus evataligidek saviyasi yo'q. Sharq Turkistonda yurgizilgan jasuslik faoliyatlari asosan mustaqillik talablari qo'zg'olonga aylanishiga, diqqat turish, uchqun chiqsalar dassash, yong'inni kutib turmaslik turdi bo'ldi. Chunki Sharq Turkiston Xitoylar uchun bir ochbiqin, ojiz halqa bo'lg'achqa intayin sezgur rayon hisoblanib, favqulodda sezgurlik bilan muomala qilindi. O'tmishdan qolgan, ya'ni burungi hukumatlarga ishlagan jasuslar dastlabki jasus xamituri qilindi. Bu jasuslarning keyingi avlodimi izbosar qilib ishlatildi. Vatanimizda ko'proq Shinseyga ishlagan, Gomindan ishlaganlar kommunistlarni ishladi. Davomlashtirib. Bir bozorda azon setilgan mal, keyingi bozorda davomli azon setiladi degan qonuniyat bo'yicha. Odatda buningga diqqat qarindoshlar. Odatda hammanglar mahallamizdagi birlarini jasus deb bilamiz. Buni hammanglar cho'qim shunday bir odamlarni bilasizlar.
Bu paketi aniq bo'lmagan faraz bo'lishiga qaramay rost. Xalq tarafidan mahallalarda jasus deb qaraladigan kishilar rasmiy jasus emas, quloq bo'lsimi, quloq, ayg'oqchi. Jasusluq ish qiladi. Xalqning orasidagi eng ushoq kayfiyat o'zgarishlari, fikr va qiziqishlardagi yo'nalishlarni doklad qilib turadi. Kerak deb bilganda Xitoylar planlagan bir qism ijtimoiy kayfiyat yaratish operatsiyalarida o'zlariga berilgan rollarni oladi. Masalan, diniy bidatchilikni avj oldirish orqali e'tiqodni xunuklashtirish, to'y to'kin, nazarchiroq ishlarda hashamatchilik qilish, aroqkashlikni avj oldirish, eng oddiy tuyuladigan urf-odatlarimizgacha o'z plani bo'yicha xalqni yetaklash, yüzü közlügen çığırgı selish, yani davlat kültürünü yeyish uchun mana shu quloqlar xalqning ichida harakat qiladi. Ammo ularning boshlig'anligi osonlikcha sezilmaydi. Go'yo o'z-o'zidan bo'layotgandek tuyg'u yuradi. Mahallamizdagi jasuslar asosan bilinadigan bo'lishiga qaramay, ulardan hech kimning nafratlanmaydiganligi masalaning asli ig'irlik nuqtasidir. Bu millatimizda Xitoylarga uchurtishadigan ayg'oqchilikning normal bir ish hisoblanib, normal bir kasb hisoblanib kelishi qo'rqinchlidir. Hatto bu ish Qing sulolasining oxiridan boshlab bugungidek qarshilanib kelyotdi. Ya'ni ayib hisoblanmayotdi, xalq uning yuziga tukuymayotdi, uningdan ro'baro kelishdan o'zini ep qochmayotdi. Boshqa millatlarda ko'rasizlar, kinolardan ko'rasizlar, kitoblardan o'qiysizlar. Tajovuzchilarga ishlaydiganlar shu mahallada tajovuzchilarga yaloqchilik qiladiganlar. Hatto cho'nglar kichik bolalarga o'gitib tashatqizadi aqsidan. Ammo bizda bunday emas. Nayta afsus. Bundaqlardan nafratlangani yo'q, bundaqlar umumiy la'natga uchraganimi yo'q. Mana bunisi bizning boshqa millatlarga o'xshamaydigan tarafimiz. Quloqlar, ayg'oqchilar, xoin, munofiqlar hamma millatda bo'ladi. Ammo boshqa millatlar bundaqlarga nafratlanadi. Oshkora nafratlanishi jinoyat hisoblanadigan darajada majbur bo'lgan taqdirdami, yanada munosabatlarda ularga normal yurtdosh muomalasi qilmasdan qandaqdir bir yerlarda nafratini chandirib turadi. Faqat bizlar bilib turibmi qudubaja bo'lamiz, mehmondorchiliklarimizni ayirmaymiz, o'xshashli muomala qilaveramiz. Bu kechirilmas gunohimizdir. Xitoy jasuslik sistemasi boshqa davlatlarninkiga o'xshash armiya va puhraviy bo'lib ikki cho'ng turda tashkilotlandi. Puhraviy jasuslik turi saqchi idoralarining birinchi bo'limi tomonidan boshqarildi deyilmoqda. 80-yillardan keyin markazda amallik ministerligi qurilib, o'lkalarda amallik nazorati, yerlikda amallik idorasigacha ta'sis qilinib, jasuslikning yangi halqasi shakllantirildi. Shundaqdimi burungi sistem saqlab qolindi, ya'ni saqchi idorasi tarkibidagi jasuslik turimi tang mavjud. Hatto adliya idorasi, siyosiy qonun komitetlarining o'z oldiga jasuslari bo'lganligi, o'z oldiga kuzatish, paylash elib borganligi bilinmoqda. Buning bir misoli mening chet elga chiqish, pasport ishlarim bo'lib, bu shundaq bo'lgan. Men pasport alamay taki şu şirket pasportu yoki ko'k pasport deyiladigan zamongacha pasport alamadım. Bir qatim sayohat umigiga yezilib, bir varaq o'rtaq pasport, ya'ni hamma sayohat gruppasidagilarning ismlari, rasmlari chaplangan o'rtaq bir varaq bilan Qirg'izistonga chiqdik. Onundan başqa bu ko'k pasport hikoyagicha pasport alanmagan, ko'k pasport bir az asarroq berilgan dastlablarda ko'k pasport aldi.
Mening bu kök pasportum asasen to'shab qolgan. Nayt az vaqt qolgan. Mening chet elga yana bir qatim chiqishim zarur bo'lgan chaqda bu pasport almoqchi bo'lib, buni saqchi idorasi emas, tashqi ishlar idorasi beradigan bo'lg'achqa shunda oson bo'lgan. Tashqi ishlar ishxonasiga muavin boshliq bo'lib, mening bir saboqdishim o'ltiribdi ekan. Buni anglab qiliblar, bordim pasport qildiraydigan pasportim to'shab ketibdi ekan deb. Bu bola mana buni bek bir qiyin o'tganlarni qo'yib turib oldi. Qirg'izistonda ma'lum bir shirkat bilan sherik bo'lgan bo'lishim kerak. Buningga isbot kelishim kerak. Degandek bir gaplar. Men buningga bir tamg'isi var. Qirg'izistondagi bir shirkatning tamg'isi var, bir qog'ozni topdim. Endi buningga o'ruschisiga приглашение degan bir nimani yozdirib kompyuterda. Bu tamg'iga to'g'riladim. Uni ko'tarib barsam yana bir bahona topdi bu mening bu saboqdishim. Oxiri bo'lmay men dedimki, agar tizimlikda bo'lsam men pasport ishlab turishga bo'lmaydi deyilganlar tizimlikda bo'lsam, rastanida men avori bo'lmay. Desam, yo, unda tizimlik yo'q dedi. İnkar qildi buni. Bir kun men ishning oldida tursam, yosh zamonlarimizdagi ülpetlerimden birisi ishning oldidan o'tib qoldi, ishlaydigan idorasi o'tiribdi ekan. Chiqmadingmi Qirg'izistonga dedi, shu pasport yo'q, to'shab ketgan, chiqolmadim. Desam, hozir oson bo'lib ketibdi. Bizning aloqa nima palanchaqin muavin boshliq bo'lib emasmi? Meni chiqadigan bo'lsang, akka 700 pul bilan tutdi. Qilib beray deganda, menga xo'sh yoqmadi deydi. Ha, dedim, uni ketkizib yutibdi, darhol velosipedga mindim, atlandim. Tashqi ishlar ishxonasiga, ilk saboqdishimga, "Go'y, sen mana o kadar jangal gösterib buni palonchiga munda debsan ku asallam." Desam, "Ya, uni anda chaqchaq deb qo'ygan. Unday gap yo'q. Hozir qiyin bu ish, tashlab ketdi." U nima deydi? Ben bunun sırrını bilemedim. Şu arada bir nayi derecelikten yukarı başlıklarının bir jığını açılıp kaldı. Açılıptı. Bu başlıkların içinde bizge ma'lum yaqinlik olan bir adam qatnashib qopti da. Bir muavin nayi derecelik bir başlık. Bu jığın aşı 5 derecelik rahbarlik gruppasi deydiganlar qatnashadigan naytı mühim bir jığın oluş gerek. Bu jığında chet elga chiqish masalalari o'tirib qo'yiladi. Bu tashqi ishlar ishxonasining boshlig'i pasport qilish orqali naytı boy bo'lib ketdi deydigan gaplar bordi. Bek ko'p pora yeb boy bo'lib ketdi deydigan. Buni xotini bek chandırib qo'yapti. Xotini kunda 2 vaqt yasinib boy bo'lib ketganligini chandırib qo'yapti. Bu tüpeyildi nurgun başlıklarının bu tashqi ishlar ishxonasining boshlig'i bo'lishga havisi o'rlab ketib, shuning bilan hasadni bak o'rlab ketgan bir zaman. Balkim shu hasaddandir yoki haqiqatan xizmatga bo'lgan astoydilligidandir, aytavur siyosiy qonun komitetining boshlig'i bu yerda bu yig'inda shikoyat qildi bu tashqi ishlar ishxonasining boshlig'iga ustidan. Chet elga chiqishi cheklangan gumonliqlar tizimidagi odamlarga pasport qilib berdi deb shikoyat qildi. Tashqi ishlar ishxonasining boshlig'i o'rnidan qo'pib o'zini aqlabdi. Men hech unday qilmadim. Bizning qo'limizda saqchi idorasi tarafidan berilgan bir tizimlik var. Bu tizimlikda ismi olganlarning hech biriga pasport berilmedi
deb o'zini oqlabdi. Ammo siyosiy qonun komitetining boshlig'i yo'q, undaq emas. Sening tizimlikingda bo'lmagan bilan bizning gumonliqlar tizimligimizdagi biz kuzatayotgan obyekt olan ba'zi odamlarga pasport qilib berdim, ular chet elga chiqib yurdi emasmi? Deb ikkisi g'ijirishib qoldi. Shuning bilan bu siyosiy qonun komitetining boshlig'i misol berish ehtiyoji bilan mening ismimni tilg'abdi. Masalan, palonchiga pasport qilib berding-g'o. U chiqib kelib berib yuriyotadi-g'o. U chiqsa bo'lmaydi. Shuning bilan u yig'indan keyin haliqi bizga ma'lum yaqinlik bo'lgan boshliq buni o'zining taxmin yaqin birisiga pichirlabdi, u yana birisiga pichirlabdi, bu gap aylanib menga keldi. Men endi pasport ololmaydiganligimni, chet elga chiqolmaydiganligimni bildim. Qanday qilaman deb tursam, endi shu pasport boğaçılarının birisi Ürümchiga olib borib pasport uzartadigan bir xabar qulog'imga yetib qoldi. Endi Ürümchida uzarsa har holda tizimlik u yerda bo'lmagandan keyin bu bo'lib qoladi deb u boğaçini topdim. U boğaçı zaten yeni pasport qiladigan bir pulga 8000 so'm Xitoy puli. Buni 2 yillik uzartib ekkilaydiganligini dedi. Pasport yig'ib etibdi ekan. Uningga berib shu orqali 2 yillik uzartib oxirgi qatim chet elga chiqishim. Mush qatimdagi ishda siyosiy qonun komitetininki boshlig'ining degan gapidagi bizning kuzatish obyektimiz bo'lgan yana bir tizimlik bor degan bu gapga qarab men bu xulosaga keldim. Ya'ni siyosiy qonun komitetlarining o'z oldiga josuslar bo'lishi mumkin. Josus bo'lmasa men doim uning ishxonasining oldida harakat qilmagandan keyin meni kuzatanmaydi bu. Cho'qim u shu mening atrofimda harakat qiladigan odamlar bo'lishi kerak bo'ladi. Bu tufaylidan men bu xulosaga keldimki, Xitoylarning harbiy josusligidan boshqa saqchi idorasi tarkibida bir josuslik bo'lim, amonlik idorasi va buningdan boshqa siyosiy qonun komiteti, adliya tarmoqlarining josuslik turi bo'ladiganligini faraz qilishga bo'ladi. Harbiy istixborot har qachonda maxfiyatlik darajasi eng yuqori. Shundaqla mazmun jihatdan harbiy ishlarga, harbiy o'rinlashtirish, harbiy strategiya aloqador uchurlar bu yerga to'plandi va saqlandi. Yerlik istixborot o'rinlari bilan moslashib, fuqarolar ichidagi masalalarga oid bo'lganlari yerlikka berildi. Fuqarolarga oid bo'lgan uchurlar harbiy istixborot tarafidan qo'lga keltirilgan bo'lsa, buni yerlik istixborotga o'tkazib berdi. Agar harbiy ishlarga aloqador bo'lgan uchurlar yerlik istixborotning qo'liga tushsa, ular buni harbiy istixborotga o'tkazib berdi. Bu jihatda o'zaro uchur almashtirish, moslashib ishlash mavjud. Ba'zida xizmat ko'rsatish qizg'inligidan kelib chiqadigan ushoq raqobatlar yuz berishi mumkin. Bu umuman boshqa davlatlarda ma'lum darajada mavjud. Bir necha istixborot organi bo'lgan taqdirda o'zaro raqobat, hatto ba'zida dushmanlashib qolish ahvollari ko'rilib turdi. Ilgari Kuomintangning Juntong va Jongtong orasida bo'lgan bunday ziddiyatlar. Ammo kommunist Xitoylarda bu ziddiyat o kadar ig'ir darajaga berib yetganlik haqida bir misol yo'q. Ya'ni davlatning hayotiga munosabatli cho'ng ishlarda raqobatlashib, ishga ta'sir yetkazishga hech qaysi jur'at qilolmaydi. Xitoylar umuman hayvon mijozlik odamlarning hammasini uchur to'plashga safarbar qilgan holatda bo'lib, bularning nurg'uni maoshsiz
yalaqçılardır. Mesela pasport beciriş jarayonini bir asallaştırıp bergenlik üçün yoki tamojna resmiyetlerini asallaştırıp bergenlik üçün degендek elqi naq qo'ldan maaş bermisimi? Ana shunda ancha-muncha xizmat ustidagi qulaylik yaratib berishlar uchun ishlaydigan yalaqchilar var. Maaşsız yalaqchilar. Mesela shunda bir misolga duch keldik. Mening bir do'stim halidan beri ishiltish uchun urinayotgan bir pasportni surishti qilish uchun saqchi doirasiga berib, pasport qiladiganning ishxonasiga kirgan o'xshaydi. Bu kichik hammaylar tonish bo'lib ketgan bir odam, bir saqchi. Bu yerga kirsa, ishni aytishi bilanla qarasa bu saqchi bilan gaplashib bir qari, yosh bir qari bola so'zlashib o'tirganmish. O do'stimizning ishni aytishi bilanla saqchi darhol gapni tugatib, "Emas shunday bo'lsin" debla uzitibdi. Nima gap deb so'rabdi bu do'stimmi. Endi uning bir yaqinligi va tanishib ketgan shuncha manfaat berib o'tishibdi bo'lgandiki. Nima gap degan bu qiziqish savolga bu qarim Bishkek chiqmoqchi ekan. O'ziga loyiq bir vazifa berib qo'ydim debdi. Bu nuqtani, mush o'ziga loyiq vazifa berib qo'ydigan shu nuqtani Amerika istixbarotlarining ba'zi dokladlarida Xitoy istixbaroti haqida deyilganlar isbotlaydi. Xitoylar qo'qqoq, har ishdan o'kib turadigan bo'shan odamlarning har qanday chet elga ketayotganda o'ziga loyiq vazifa berib qo'ydiganligi, buning bilan uchur paxalligi yuz berib, Xitoy istixbarotida bu elqi maaş vermeydigan, o'ziga loyiq vazifa berib qo'ysinlar, burmuncha bo'lar bo'lmas gapni ko'tarib keldigan bu maaşsız yalaqchilarning dastidan uchur paxalligi yuz berib, ayrı başlap bulanmaydiganligi qatorliq mazmunlar tilga olingan. Amerika istixbarotlarining dokladlarida. Xitoyda uchur paxalligi yuz berdiganligi. Chunki Xitoy chet elga chiqqan har qanday odamga bir vazifa berishga tirishadiganligi. Umuman azroq bo'shanligini ta'minlab, mushunga desam, mush yoq demaydi deb ta'minlagan odamning har qanday yoki ojizlik nuqtasi bo'lgan, qo'rqaydigan yeri bo'lgan odamning har qandayga vazifa berib qo'ydiganligi va bular ko'tarib kelgan uchurning ko'pligidan endi bu uchurning hammasini ishlatib bo'lmaydi. Ayrı başlash masalasi var. To'g'risi var, xatosi var, yolg'oni var, saxtisi var. Bunun uchun ayrı başlab bo'lanmay, bu uchurpaxalligining ichida qoladiganligi tilga olingan. Bu vazifaga xolis puxra jasuslarning birmunchasi qaytib kelmaydigan bo'ladi. Chet elda qolib qoladi ba'zilar. Masalan, o'qishga chiqqanlar deydi. Yoki tijoratini chet elga asta-asta yo'tkiganlar deydi. Kelmaydigan bo'ladi. Bulardan chet el hayotida iqtisodiy qiyinchilikqa duch kelganlar darhol bu biror qitimli xolis g'alchilik qilish tipida berilgan vazifani rasmiy va uzluksiz vazifaga aylantirishga o'zini nomzod ko'rsatadigan ahvollarni ko'rilib turdi. Chunki chet elda iqtisodiy qiyinchilikqa duch keldi. Chet elning muhiti uning uchun qo'rqinchli, notanish. Urug' tuqqanlari yo'q, yurtdoshlari yo'q. Puldan boshqa hech qanday do'sti yo'q bo'lib chet elda. Bu iqtisodiy krizisga bardoshlik berolmaydi. Buning bilan beli bo'shab ketadi. O'zi berib izdaydandi. Iqtisodiy yordam talab qilish maqsadida o'zi berib izdab o vazifani rasmiy oladigan bo'ladi. Anlaşılan qaraganda Sovet İttifaqı taqalganda
nurg'un KGB josusi ishsiz qolgan. Buni fursat bilgan Xitoylar darhol bularga ega chiqib, bir deyishda 7000 KGB josusini o'tkazib olgan. Bularning birinchisi O'rta Osiyodagi yangi mustaqil bo'lgan davlatlar dedi. Bir tijoratchining deyishicha, bizning tanish tijoratchilardan birining deyishicha, pasport bejirishdagi amalliq idorasi o'tkilida uningga bir taklif berilibdi. Bundan keyingi ishlarining qulaylashadiganligi bishorati bilan birga bir kichik sovg'atlik buyum berdiganligini, bir adres berdiganligini, buni O'rta Osiyoga chiqqanda shu adresga olib berib tamdan atildirib, o'ylasiga tashlab etsinda bo'ladiganligini deb demiş. Ama o bu vazifani qabul qilishga unamabdi. Bu o'zining deyishi. Ras unamadimi, unudimi? Uni Alloh biladi. Shunda olishib qaramay, haliqi adresga berib qarab beqib demiş. Bu Olmaotada bir Uyg'urning uyi ekan. Xitoylarning chet ellardagi Uyg'urlar orasida elib boradigan istixborot faoliyatlari diqqat. Uchur to'plashni asos qilmaganligini jazmlashtirish mumkin. Chunki chet ellardagi Uyg'urlarning hatta harakatlarida hech qanday maxfiyatlik bo'lmag'achqa, ochiq manba istixborot shaklidami xabardor bo'ladi. Shunga chet ellarda Uyg'urlar orasidagi istixborot faoliyatining asosiy salmoqi başlamçılık qilish. Ya'ni Uyg'urlarga başlamçılık qilish, kontrolloq, yo'llantirish, ya'ni o'zi arzulagan chig'irga boshlash tipida ekanligiga jazm qilishga bo'ladi. Qanday qilib kontrol qiladi? Qanday qilib yo'llantiradi? Uyg'urlarda milliy his-tuyg'ularning ojiz bo'lishi bek uzoq bir tarixdan beri boshqalar tarafidan idora qilinish tufaylidan yo'qolgan tavallik tuyg'usi, milliy kimlik tuyg'usi, Xitoylarning g'arazlik elib berayotgan minijush operatsiyalarining muvaffaqiyati qatorliq sabablar bilan. Bugun bizning kishilik xarakterimizdami dushmanga foydali nurg'un omillar taraqqiy qildi. Xitoylar uchun xizmat qilish normal bir ishga aylanib qoldi. Bu go'yo bir turli xizmat yoki dehqonchilik qilib turmush qamdashdan farqsiz bir kasb bo'lib qoldi. Shuning uchunmi bugun amaliyatimizda shuni ko'ryapmizki, faqatli tarafdorlik tufaylidan milliy qadriyatlarimizni chaylayotgan odamlarning bir muncha qo'llovchisi bor. Aslida paketlarni ko'rgandan keyin darhol jirkinish kerakkan yerda yanala ashundaqlarning depini chaldiganlarning bo'lishi bizning milliy hislarimizning kasalligidandir. Mana bu kasallik Xitoylarning oramizdagi josuslik faoliyatlari uchun mislsiz osonlik yaratib berdi. Bu holda Xitoylar hatto pul xarjlab setib olishga kerak qolmasdan mana shu kelishmasliklarni, taraflarni aramizdagi rasmiy josuslar orqali yo'llandirsalar, planlangan operatsiyalari yuraverdi. Masalan, Xitoylarning bizni parchalashda qo'llanib kelayotgan ko'ni metodlarining biri jutvozlik. Bizning milliy kimlik engimiz tabiiy holda va haqiqiy turda tiklanmagan bo'lib, biz ibtidoiy millatlarning qabila kimligi o'rniga jutlarni dasturga olgan shaklda. Shu nurg'unlarimizning bu kichik etnistik kimligi umumiy milliy kimlikdan ustun turadi. Buni Xitoylarning bayqamasligi mumkin emas. Shunga azroqli g'idiqlansak, darhol bu majroga kirishib ketamiz yoki eshimizga chivin tushgandek bir xil shak, gumon bizni asosiy nishondan boshqa chig'irga boshlab ketadi. Aslida bizdek yo'qolishga yuz tutayotgan bir millat, beshimizga bugun kelayotgan bu qadar dahshatli qismatlardan keyin bir gavdalashishni tamomlashimiz kerak edi. Aytibsizki, nurg'unlarning eni, mayli ular qanchalik o'qigan bo'lishidan, unvon sohibi bo'lishidan qat'iy nazar, ibtidoiy kimlik yoki etnisity holatida to'xtab qolg'achqa, qabilachilik bosqichida to'xtab qolg'achqa,
Xitaylar bundaqlarning hissiyatidan bek asan foydalanmoqda. Aslida bundaq bir sharmanda so'z, yurtvazlıkka ait bundaq bir şərməndi söz, meyli kimnin ağzıdan çıksın, anlıqıcı, tuncu anlıqıcı, hiç sükut qılmasdan, muş gün, muş aylarda, muşunda gapni qilishqa yüzün qanday chidavatıdı, depla reddiye bir şey aqalli olsun mu? Aslidan qıtığır tabiat olğaçqa bu gapni ommaviylashtirishga, o'tirg'i so'rab kirishga, hatto matbuotlarga chiqarishga urinishdik sharmandliklarga guvoh bo'lib turibmiz. Bundaq so'zlar bir cho'ng ziddiyatning param-parcha bo'lishining urug'i bo'lib, xuddi Xitoylarning Sharq Turkistonda eng sezgurlik bilan siyosat yurgizgunidek, bir uchqun chaqnagan hamadlar yenchib etganidek, bundaq baloyi qazoning bixil bo'lgan so'zlarni qilishga petinanmas qilib yutishimiz tuncu anlıqçı tarafından zərbi veriliş gerek. Ama nait afsuski biz bunu başqalarına yetkizishga, hatta matbuot orqali umumiy kayfiyat yaratishga tirishmoqdamiz. Palani jut aqlab ketdi, pukuni jut ko'plab ketdi. Bularning hammasi o'z-o'zidan bo'layotgan bo'lishi notayin. Dal bu shundaq ishlarda bir astiriddan yo'llantirish, yo'shirun g'idiqlash bo'ladi. Casusluk degan bu. Çünkü casuslukning ishlash prinsiplari mana shunday. Ilgari biz casuslukning usullari haqida to'xtalgan vaqtimizda so'z cho'chak tarqitish usuli degan bir usul haqida so'zlab o'tgandik. Xalq ichida qayerdan chiqqanligi bilinmaydigan o'tirg'i bir so'z cho'chak paydo bo'ladi. Bir zamonlar. Zaman bu so'z cho'chaklar har xil turda özgürüp durdu. Bir umumen bir söz çöçek kizidi aramızda. Bu qayerdan chiqqanligi noma'lum bo'lgan söz çöçekler aslida jasusluk faaliyetining natijasidir. Bugun chet ellarda Xitoy istixborotiga rasmiy turda ishlaydigan shtatlik jasuslar nayta oz bo'lsin. Bilib bilmay ularning ishlariga yordamlashadiganlar ko'p sonliq tashkil qilmoqda. Bularning bir munchisi aslida Xitoyparast tabiatli kishilar bo'lib, u va uning jamiyati Xitoylardan ziyon tortmag'achqila Xitoylarni yeznisidek ko'radi va ba'zi topshiriqlarni xolis o'rindaydi. Yana nurg'unlari jasuslar tarafidan yurtlar bo'yicha tarafdorlik tuyg'ulari bo'yicha g'idiqlanib ish qisiladi. Ular Xitoylar uchun qanchalik ish qilib berganligini o'zini sezmaydi. Hatta bazıları mana shundaq gansalıqı bilan bekmi muhim ishlarni qilib berishlari mumkin. Ahvol bu ekan, u holda Xitoylarning ish harakatimizni kontrol qilishi, changilida tutishi yoki faoliyatlarimizning markaziy muddasini burmilab, o'zi xohlagan chig'irg'i boshlashi bek tas emas. Bir jasus butun bir davlatni qalaymag'on qilib o'talaydi. İsyan çıqıralaydı, hatta mevcut hakimiyetini ağdırı yutalaydı. Ben bu haqda ilgirki yazmışlarımda to'xtalgandim. Bunu izchil anlab kelayotganlar yoki kitoblarimni izchil o'qiyotganlar esiga olalaydi. Uyg'urchaga tarjima qilingan birdan bir jasuslikqa oid kitob Oqqu harakati. Qo'shimcha mavzusi bir jasusning aslimasi degan kitobda İspaniya jasusi Gonzales Latin Amerikasidagi ma'lum davlatga vatiladi. Maqsad hokimiyatning o'qituvchilarini isyonga tashkillab siyosiy o'zgarish qilish. Bir jasusni vatidi. Chunki bu hokimiyat Ispaniya bilan bo'ladigan bir savdo anglashmasida Ispaniyaning degan yeriga kelmaganlik uchun bu hukumatni og'dirib tashlamoqchi edi. Gonzales isyon tashkillaydi. Butun mamlakat oyoq tuturdi. Mana shu chog'da yana yo'l yo'q keldi. Qilmoqchi bo'lgan ishimiz bitdi. Siyosiy o'zgarish qilishning hojati qolmadi. Endi ishni yig'ishtirib qayt deyildi. Gonzales butun mamlakat dasturib bo'lgan darajadagi ishni qisqa muddatda o'zaro og'rinish, liderlar to'pi ichidagi surkilishga aylantirib yutadi.
Bu kadar keng ko'lamda safarbar bo'lingan harakat qisqa muddat ichida go'yo o'z go'shtini o'zi yeyishdi, qitig'ur, hasad, o'zaro ziddiyat ichida o'z-o'zidan cho'kidi. Jasuslik degan mana bunda. Bizdek nayta uzun zaman bir davlat hokimiyatining yetakchiligida bo'lib boqmagan, aksicha mustamlika hukumati tarafidan g'arazlik plan bosqichliq ma'naviy buzg'unchilikqa uchrab kelgan millatlarda jasuslar rollarini texmi oson, texmi arzon va muvaffaqiyatli o'ynay oladiganligini ko'rib yetishimiz ancha tas emas. Yuqorqi misoldan. Kontrol qilishning eng unumli usullaridan biri 4 odam bir yerga kelib, biror tashkilot yoki jamoat guruhi bo'lib tashkillanmoqchi bo'lgan hamallar darhol oraga qistirilish. Eng muhim rolni elib olish orqali bo'ladi. Chunki ularning aslida iqtisodiy ahvoli yaxshi bo'lg'achqa jasuslarning ularning harakat imkoniyatlari boshqalardan ustun bo'ldi. Dasqini kam bo'ladi. Odamgarchilik ishlarini qilib to'g'an bo'ladi. Bu tufaylidan do'sti ko'p, alqishga ega shaxslar bo'lib, 4ning biri salohiyati aslida hozirlangan holatda bo'ladi. Shu ularning orasiga qistirilishi darhol qarshilanadi va to'rga taklif qilinadi. Odatda Uyg'urlarda bu turdagi masalalar texmi oddiy, texmi oson bo'ladi. Chunki bizda istixborot engi umuman mavjud emas. Shunga pul berish orqali birdilla to'rga chiqib bo'ladi. Hatto bu shaxs shu kungacha xalq ichida munofiq deb qarilib kelayotgan biri bo'lishiga qaramay, liderlarga yarab qilaveradi. Pul berganlik uchun. Masalan, Uyg'ur qurultiyi parchalangandan keyingi tunji cho'ngshig'inida Turkiyadan bir janobni to'liga oldi. Bu janob Turkiyada izchil holda munofiq deb qarilib kelayotgan bir siydi. Tarafdorlikdan hatto sepimizdagi faili majhul odamlarning gumonliq taraflariga ko'z yumiladi. Jamoatning inkaslariga e'tibor qilinmaydi. Bu darajadagi hanvaqtlik albattaki Xitoylar uchun zo'r darajada aqliy kuch va moliya kuchi tejab beradi. Ilgari yozmishlarimda deb o'tgandim, chet ellarda Xitoyparastlar ko'p sonli bo'lib, bu bizning faoliyatlarimizdagi o'liklikning sababi mana shu. Torlarda inkas yozuvchilarni ma'lum qo'mondonlik ostida deb o'tgandi. Shunga diqqat qilishinglar kerakki, milliy manfaatga foyda ziyoni bo'ladigan masalalar haqida hech qanday qizg'inligi bo'lmagan parvosizlik mana bu Uyg'urligimizga uyg'un ifodadir. Bizning milliy xarakterimizdan, milliy qurilmamizdan, milliy hislarimizdan aytgan vaqtida bizning parvosizligimiz, beg'amligimiz umumiy. Bu bizning ifodamiz. İnkas yazgan unumaydigan, xo'sh yoqmaydiganligi bu Uyg'urlik bu. Ammo ba'zi ziyonli qarashlar haqidagi bas-basda yozilgan inkaslar Uyg'ur xarakteriga uyg'un kelmaydi. Buningdilla bularning buyruq bo'yicha qilayotganligini faraz qilish mumkin. Men bu vaqtda ko'p sinoqlarni qilib boqqan. Hatto yaqinlarimni bir-birlab talab qilibmi inkas qizitishga qo'zg'ay olmagan kechmishim bo'lgan. Uyg'ur xarakteri bu. Endi bugünkidek ba'zilarning Xitoydan ayrilmay turib millatni qutqizib olish qarashlari, o'zini oshkor holda junguliq deyishdan numus qilmaydiganlar bozor selayotgan sapsatlarga u qadar qo'llash inkaslarining yozilishini qanday tushunasiz? Tashkillangan inkaslar. Yana bir tarafdan qarshi inkaslar bo'lgan taqdirdami, ularni darhol o'chirib, qo'llash mazmundagilarni qoldirib, go'yo bir odam qarshi turmayotgan kayfiyat yaratish yana bir tashkillik harakatdir. Buni sinab qilib bilish ancha tasma emas. Siz biladigan, masalan, o'zingizning atrofida siz biladiganlar ichidan mushunda junguliq manqurtlarni qo'llaydigan qancha odam bor? Cho'qim yo'q. Atrofingizdagilar bo'lmagandimi? Siz ismini biladigan, o'zini ko'rmagan bo'lsangizmi, o'zini biladigan odamdan qanchasi bor? Cho'qim yo'q. Unda bo'lsa bu qo'llovchi malaylar kimlar? Faili majhul. Qorong'ida kulangilar. Qisqasi, Xitoy
Xitoy istixbaratining chet ellardagi Sharq Turkistonliklarga qaratilgan istixbarat faoliyatining muhim nuqtasi uchur to'plash emas, kontrol qilish, yo'llantirish tipida. Şuna bununla taqobil turishning eng oson yo'li men ilgari yozgan ham so'zlagan bir temadagi bir nishon bir dushman qarashimiz aniq bo'lsa, har qanday yo'llantirishlarga, kontrol qilishlarga taqobil tura olamiz. Qadrli qarindoshlar, bugungi so'z müşayiqchi bu. Kelar qatammi istixbarat savatlari degan temamizni davom qilolmaymiz. Kelar qatamqi navbatda davlat mashinasi, davlatdan iborat bu mashina qanday boshqariladi? Davlatning mexanizmi qanday ishlaydi? Bu temada ba'zi talablar bo'lganligi uchun bu vaqtda to'xtalaman. Uningdan keyin biz yana istixbarat savatlarini davom qilamiz. Alloh hammanglarga salomatlik ato qilsin, tutgan ro'zalaringlarni qabul qilsin, Ramazon jarayonidagi ibodatlaringlarni maqbul ibodatlar qatorida qilsin. Allohga emanet.